Kutib qolmadingmi? Kutib qoldim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 5 daqiqa kutib qolsang, darrov qovot tumshuq qilasan, ha? Ko'p kutdim. Qachongacha sizni kutaman? Bilmaysizmi? Oq oftobda sarg'ayib qolib ketdim-ku. Quyoshda osonmi sizga? Chanqab ham ketdim. Odamlar o'tsa ham, qaytsa ham qarab o'tib ketishyapti. Shuncha ham qolib ketasizmi? Odam kutilmaydi-yu bunaqa. Sizni kutaverib, sochimga oq tushib ketmasa bo'ldi edi. Bo'pti. Moshinamni nariyoqqa qo'yib keldim tirband bo'lganiga. Yur, shu yoqqa boraylik. Yana yuramanmi? Muzqaymoq beraman, yur. Restoranda ovqatlanamiz. Xo'p. Sardor aka, kecha uyimizga sovchilar kelishdi. Uydagilarim xolajonimga qo'ymayaptilar. Turmushga berishmoqchi. Qachon sovchilaringiz jo'natasiz? Boshlandi yana. Sovchi keldi. Boshqa mavzu yo'qmi-sanda? Ha, meni ham to'g'ri tushuning. Uyimda har kuni shu muammo. Ha, bor chiq bo'lmasam shu uchrashuvga. Voy, men uchrashuvga chiqarkanman. Siz mayli deb qarab turar ekansiz-da. Balki yoqib qolar. Hazillashdim, namuncha darrov jahling chiqib, jiddiy ovorasan. Oyim kichkinaligimdan beri qulog'imga quyib keladi. Sen faqat men aytgan qizga uylanasan deb. To'g'ri, chunki oyimni ko'ndirish oson bo'lmayapti. Ozgina vaqt kerak, sabr qilgin, sen ham yuragimni siqurmagin. Voy, ha unda men bilan nimaga gaplashdingiz, yaxshi yigit? A? Sevgimizchi? Ha, bor chiq uchrashuvga bo'lmasam. Yoqmadi deysan, tamom qiyinmi shu? Ha, sizga gapirish oson. Yur. Alo, assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Ha, onasi? Yaxshi ishlayapsizmi? Charchamadingizmi? Ha, rahmat. Nima gap? Dadasi, aytgandim-ku sizga, o'rtog'im Mahmudanikida gap edi. O'sha yerga olib borib kelasizmi deb telefon qilayotgan edim. Olib borib qo'ymoqchi edim. Ishxonada ishlar rosa ko'payib ketibdi. O'zing borib kela qol. Xo'p. O'zim borib kelaman dadasi. Mayli, siz bezovta bo'lmang, yaxshi ishlang. Ha, o'g'lingga ayt, taksi chaqirib bersin. Xo'p, dadasi. Yaxshi ishlang. Xavotir olmang. Oyi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom o'g'lim. Sardor. Oyi. O'g'lim, menga taksi chaqirib bergin. Tinchlik vaqt ketyapsiz. Ha, bugun dugonalarimiz bilan gapimiz bor edi. O'shanga dadangga qilsam, dadangni vaqtlari yo'q ekan. O'zim borib qo'yamasiz, oyi? Nima muammo? Voy, ovora bo'lma o'g'lim. Ishdan tag'in gap eshitib qolmagin. Menga taksi chaqirib bergin bo'ldi. O'zim borib kelaveraman. Voy, siz uchun qancha ovora bo'lsam ham kam, oyi? Voy. Mayli o'g'lim. Kelaver, unda men tayyorman. Bo'ldi, hozir boraman. Xo'p, bolam. Xo'p. Voy, qayoqqa? Ha, mencha hozir tez bankka borib kelaman. Xo'p. To'g'rirog'i kimdir so'rasa shunaqa deb aytasan, tushundingmi? Xo'p. Oyimma dugonalar bilan ko'rishishlari kerak ekan. Borib tashlab kelaman. Keyin stolim ustida qaysidir hujjat bo'lsa ham olib tushib bergin, telefon qilib aytaman senga, xo'p? Nimaga? Tushunmaydi-ya, shu bahonada oyim bilan seni uchrashtirib olaman. Voy. Ha. Voy, qanaqa bo'lar ekan? Bo'pti, men shoshmayman, bo'ldi. Haligi. Ha, bo'ldi. Taylanib tur. Nima deyman? Ana, oyi. Hozir shunday ishxonadan hujjatlarni olib chiqib yuborsin, bankka borib topshirishim kerak. Bemalol bolam, bemalol. Bo'l, kutib qolmaysizmi faqat? Ha, yo'q, bemalol ishingni qur. Ana o'zi ham kelyapti. Sardor aka, yaxshi keldingizmi? Oyi, tanishing, bu Laylo, birga ishlaymiz. Yaxshimisiz? Yaxshi. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Haligi, meni so'rab qolishsa bankka shoshilib chiqib ketilar deng, xo'p? Xo'p bo'ladi. Yaxshi boring. Bo'pti. Qalay, oyi? Yoqdimi sizga? Kim bo'lardi? Laylo-de. Nimaga u menga yoqishi kerak?
Chunki Laylo sizni bo'lajak keliningiz. Anchadan beri bir-birimizni yoqtiramiz. Bo'lajak kelinni men taniyman. Xo'pmi? Layloyinga kelsak, menga hech ham yoqmadi. Sizga o'zi kim yoqadi, oyi? Voy, ha buni suzilib gapirishini qara. Na ibo bor, na hayo. Yaxshi bo'pti. Voy, bu qorong'i bo'lib ketibdi-yu, o'rtoqjon. Rosa hasratlashib o'tirmiz, ey. Voy, o'rtoqjon, bir kelib qopsan. Hech qisi yo'q. Uzr, xolajon, men uyga ketmasam bo'lmaydi. Uydagilar chaqirishyapti. Ketib qolsam xafa bo'lmaysizmi? Voy, nimaga xafa bo'laman, qizim? Mayli, bo'lmasa men bora qolay. Idishlarni yuvib qo'yganman. Xo'p, xo'p. Xo'p, rahmat. Hozir narsamni olib chiqaman. Hozir. Bu qiz kim, o'rtoq? Chehrasi jih tanishi. Qayerdadir ko'rganday bo'lyapsanmi? Ha, chiroylikkina qiz ekan. Jiyanlaringdanmi? Yo'q. Bu qiz rahmatli dugonamiz Manzurani qizi, Mohinur. Voy, qara. Shunchalik katta bo'lib ketdimi? Vaqtni qara, ko'rmaysanmi? Juda ham tez o'tyapti. Gapirma. Juda ham chiroyli qiz bo'pti-ya. Senikidan vaqt yuribdi. Men Manzura olamdan o'tgandan keyin ham ularnikiga doim borib turardim. Onasi bilan qizidan xabar olib turardim. Voy, baraka toping. 1 yil avval bechora Manzurani onalari ham olamdan o'tib qoldilar. Voy. Shundan keyin Mohinur yolg'izlanib qoldi. Bilasanmi? Tog'alarini qo'lida qolib ketdi. Kelinaylari juda ham yomon ekan. Umuman qiz bechoraga kun berishmadi. Hozir menikiga kelib, u bu ishlarimga qarashib turadi. Pulini berib turaman. Voy, baraka toping, dugonajon. Biram yaxshisan? Kelinoylari doim bir boy xonadonlarga ishlatgani yuborib, topgan pulini ham qo'lidan tortib olishar ekan. Voy, tavba. Umuman kun berishmadi. Bergan bir kosa ovqatini ham minnat qilgan ekan. O'rtoqjon, nimasini aytasan? Qaniydi shu qizni ham baxti ochilib bir yaxshi xonadonga kelin bo'lsa edi. Ko'nglim xotirjam bo'lardi. Bilasan, meni 3 ta qizim bor. Aksiga olib o'g'lim yo'q. O'zim kelin qilgan bo'lardim. Xijolat bo'lma, o'rtoqjon. Men yaxshi dugona bo'la olmadim, o'rtoqjon. Bilasan, Manzuramdan qanaqa dugona edik. Uning o'tganidan keyin na onasidan, na qizidan xabar olmayman. Ha, bilaman. Sizlar juda ham yaqin dugona edinglar. Latofat o'rtoq. Seni kuzatmasam xafa bo'lmaysanmi? Yo'q. Men kirib Mohinurga bu narsa solib beray. Hozir shoshilib ketib qoladi. Bemalol o'rtoqjon. Mayli. Mazza qilib o'tirdik, o'rtoqjon. Rahmat. Yaxshi bo'l. senga. Uzr. Assalomu alaykum. Keling, dadasi. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi. Charchamadingizmi? Nima hali ham o'tiribsan? Ovqatlanasizmi? Yo'q, rahmat. Qornim to'q. Ha, nima bo'ldi onasi, bu kayfiyating yo'q, tinchlikmi? Tinchlik. Dadasi, Xo'sh. bilasizmi? Yoshligimizda Manzura degan dugonam bo'lardi. Juda ham yaxshi ayol edi. Turmushi bo'lmay bitta qizimni ham uyga qaytib kelgan edi. Ko'pincha ishxonamizga o'sha qizchasini olib kelardi. Qizi juda ham oppoqqina, shiringina qizcha edi. O'sha qizni men juda ham yaxshi ko'rardim. Hattoki unga hazillashar edim. Shu qizingni men o'zim kelin qilaman. Bersang ham berasan, bermasang ham berasan derdim adasi. Lekin oradan vaqt o'tib, dugonam bechora saratonga chalinib, olamdan o'tib qoldi. O'sha vaqtda qizi 12 yoshda edi. Bechora otasidan ajragani yetmagandek, onasiz ham qoldi. Dadasi, men dugonamni janozasidan keyin u haqda hech narsa surishtirmadim ham, bilmadim ham. Dadajonisi,
Manzura shu kunlarda tez tushimga kiradigan bo'lib qoldi. Har tushimga kirganida qizimni kelin qilmaysanmi? Qizimni kelin qilmoqchi eding-ku deyveradi. Shunday deyotgan bo'lsa, u sendan umid qilayotganmikin? Axir aytishadi-ku, o'liklar tirik deb. Bechora ona qizidan xavotirlanyapti shakl. Kelin qilishini kutayotganga o'xshaydi. Voy dadasi, men ham xuddi shu haqda o'ylayotgandim. Bugun deng tasodifan shu qizni ko'rib qoldim. Qayerda ko'rding uni? O'rtog'im Mahmudanikida gap bordi-yu, ana o'shanikida ishlariga qarashib yurgan ekan. Bechora qizi tog'alarining xotini qul qilib ishlatar ekan. Majburlab birovlarni uyida ishlatib, pulini olishar ekan. Bechora qiz juda ham ezilib qolgan. Voy, ko'rib juda ham rahmim kelib ketdi. Bechora dugonam bekorga tushimga kirmayotgan ekan dadasi. Ne qara. Unday bo'lsa-chi, o'g'ling bilan gaplash. Uni roziligini ol. Mana men o'zim sovchilikka o'zim olib borib kelaman. Voy dadasi, xo'p bo'ladi. O'g'lingizni o'zim ko'ndiraman. Yaxshi. Men ham xuddi shuni o'ylab turgan edim. Baraqa. Voy, rahmat dadajonis. Baraqa. Oyi, to'g'ri tushunsangiz-chi, men Layloni yaxshi ko'raman. Qo'yib bering, shu qizga uylanib, baxtli bo'lib keting. Yo'q. Sen men tanlagan qizga uylanasan. Oyi, siz uni bir martagina ko'rdingiz. Nimasi yoqmadi sizga uni? Bir marta ko'rgan bo'lsam ham, uni qalaqaligini juda yaxshi bilib oldim. Qanaqa ekan? Yaxshi qizlar hech qachon ko'chada duch kelgan bolalar bilan gaplashib yurmaydi, bildingmi? U bilan bitta joyda ishlagandan keyin ko'z-ko'zga tushadi, ko'ngil bir-biriga tushgandan keyin yoqtirib qoladi. Shuning uchun gaplashganman, oyi. Men Mohi Nurga uylanasan dedimmi? Mohi Nurga uylanasan. Men rahmatli dugonamga so'z berib qo'yganman. Voy. Siz kimdan so'rab so'z beryapsiz o'zingizdan o'zingiz? Rahmatli dugoningizga. Qachon so'z berishga ulgurdingiz o'sha rahmatli dugoningizga? Yashaydigan menmi yo sizmi? Voy. Uylanmayman men unga. Men sengacha yaxshi qiz topib qo'ydim, bildingmi? Hozirgi qizlarni bilmaysan qanaqaligini. Bu qiz juda ham yaxshi qiz. Qiyinchilik ko'rgan, yetimlikda o'sgan, mehrga zor qiz. Mehr ko'rmagan qizlarga mehr bersang, bilasanmi, u seni qanaqa qadrlaydi? Voy, mayli boshqalar bera qolsin shu mehrni shu qizga. Mana opalaring ham bir yaxshi yashab yuribdi. Yashaydi-da. Majburlab sixtab yerga berib yuborganingizdan keyin. Yo'q. Hali menga hech qanaqa shikoyat qilishgani yo'q, bildingmi? Qanaqa shikoyat qiladi qo'rqqandan keyin? Bo'pti. Ketdim men. Voy Sardor, menga qara. Meni aytganim bo'ladi. O'z sezgandim. Meni o'yinchoq qilib yurganingizni. Meni sevmagansiz. Sevmaysiz ham. To'g'ri, men senga o'xshab yig'lamayman. Lekin ichimdan nima o'tayotganini o'zim juda ham yaxshi bilaman. Nima? Yaxshi ko'rmagan odamim bilan bir umr yashash oson deb o'ylaysanmi? Meni chin dildan yaxshi ko'rasizmi? Xuddi bilmagandek so'rashingni qara. Yaxshi ko'raman, bilasan-ku? Unda uylaningda, keyin ajrashing. Nima? Tushunmadim. Jiddiy gapiryapsanmi? Ana o'shanda oyingiz sizni majburlab uylantirganlariga qattiq afsuslanadilar. Sevishganlarini ajratib bo'lmasligini o'shanda tushunib yetadilar. Men esa sizni kutaman. Ikkalamiz keyin birga baxtli bo'lamiz. Qop, to'xta. Tushunmadim. Hozir men unga uylandim ham deylik. Keyin ajrashdim ham deylik. Sen uyingdagilar. Seni menga uzatishadi deb o'ylaysanmi? Men ularni ko'ndiraman.
Faqat siz uylanib ajrashganingizni hech kimga aytmaysiz. Meni ham uyimdagilar bilishmaydi. Oyim sizni taniydilar. Dadamni ko'ndiradilar. Bir ilojini qilamiz. Siz undan xavotir olmang. Xo'p, menga qara. Unda sizni tashlab ketmayman deb va'da bera olaysanmi? Ha. Sizni tashlab ketmayman. So'z beraman. Haloyiz menday qizni nazariga ilmadilarmi? Qarab tursinlar. Shu qilganlari uchun ham o'g'illarini ajratib yubormasammi? Hali alamimni olaman. Rahmat. Voy, o'zim o'rgili. Ko'p yashang. Rahmat. Baxtli bo'ling, qizim. Rahmat qizim. Rahmat. Baxtli bo'ling. O'zingizdan ko'payvering. Bir haftadan beri charchab ketmadingizmi? Ha deb salom qilaverib, ha? Voy, bu nima deganingiz, dadasi? Kelinlik iffati shunda-de. Ha, to'g'ri aytasan. Assalomu alaykum. O'tiring. Va alaykum assalom. Xo'p, befarosat. Men senga ham ko'ylagimni yuvgin deganmidim? Deganmidim? Bu ko'ylakni emas, boshqasini aytgandingiz-ku. Buni ham qo'shib yuvib qo'ysang o'lasanmi? Ha? O'lib qolamidi? Hey, Hey, hey Sardor. menga qara. Hey Sardor. Bu nima qilganing? Ha, yoshgina kelin bo'lsa, nimaga jerkiysan uni? Yo'q, hozir senga bu kelin nima qildi? Nega jerkiyapsan o'zingdan o'zing? Bu izo bergan keliniz, oyi. Yoqmayapti menga bu. Befarosat bu o'g'il. Xullas, duo qilinglar, men ishga ketdim. Choy ichmaysanmi? O'tir. Tushunarli, demak duo ham qilmaysizlar. Sardor. Ishga kech qolyapman. Menga qara. Nimadan norozi bu o'g'ling? Nega buni qilyapti? Ishxonasida u bu narsa bo'lgandir-da. O'shanga jahl qilyapti. Xos kelaman adasi. Nima deysiz, Sardor. oyi? Sardor, menga qara. Sen nima? Jahl qilsam, mana shunaqa jerkisam, u bu narsa o'zgaradi deb o'ylayapsanmi, bola? Hali ham o'sha megajiningni umid qilyapsan shekilli, a? Menga qara. Esingni yig' bola. Agar shu kelinimni yana bir marta xafa qilsang, men sendan qattiq xafa bo'laman, bildingmi? Oyi. To'g'ri tushuning, men bu keliningiz bilan baribir uzoq yashamayman. Bir kun emas, bir kun baribir ajrashaman. Nima deganing? Xuddi shunday. Men hali ham Layloda ko'nglim bor. Bekordan bekorga uni ham, meni ham baxtsiz qilyapsiz. Kerak emas. Nimaga baxtsiz qilarkan? Men hali hech kim baxtsiz bo'lgani yo'q, bolam. Ertaga bir ikkita bolali bo'lgan, ana o'shanda baxtli bo'lasan, bolam. Oyi, hech qanaqangi bola bo'lmaydi. Nega? Bola bo'lmaydi. Bo'ldi. Sardor. Sardor, bu nima deganing? Sardor aka, nimaga xafasiz? Nimaga kayfiyatingiz yo'q? Tinchlikmi? Ha, tushunarli. Yana ana u xotinchangiz asabingizga tegdimi? Yo, to'g'risini aytsam, uni aloqasi yo'q. Unga nisbatan adolatsizlik qilyapman. Tushunmadim. Qanaqasiga? O'zi yaxshi qiz ekan. Bir marta ham gap qaytarmadi. Men besabab uni turtkilasam ham, ishonasanmi, ko'ngliga qattiq og'rib o'tadigan gaplar gapirsam ham indamayapti. Ha, shunaqami hali? Unga rahmingiz kelyaptimi, Sardor aka? Ha? O'zi bilardim. Shunaqa ko'ngilchan insonligingizni. To'g'risini ayting. Ha? Ko'nglim qoldi sendan deb ayting. Nima deyapsan o'zingdan o'zing? Nima deyapman? Tushunmayapsan? Oyim meni hozir o'zlari xohlasalar, xohlamasalar baxtsiz qilib qo'yaptilar. O'zlarining o'g'illarini ikki o'tda orasiga solib qo'yganlar, bo'ldi, tamom. Tushundingmi? Manchi, men nima bo'laman? Men sizni uylanishingizga ham ko'ndim. Men senga uylanmayman deyapmanmi? Oldin ajrashishim kerak-ku, to'g'rimi? Qachon?
Mayli. Sardor aka, o'zingiz bosing. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Biz birga bo'lamiz, to'g'rimi? Meni tashlab ketmaysiz. Biz birga oila quramiz. Baxtli bo'lishimiz kerak. Shunaqami, to'g'rimi? Mayli. Uzoq. Siz faqat meni aytganimni qilsangiz bo'ldi. Men ham siz aytganingizni qildim-ku. Uylanaman dedingiz, yo'q demadim. Bir-birimizga ko'nib, birga baxtli bo'lamiz. Bor. Ketdikmi? Ketdik. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingiz. Alaykum assalom. Kelganingizni sezmay qolibman. Xullas, sen bilan xususasiy gaplashib olsak. Nimani? To'g'risini aytsam, hadeb seni xafa qilib menga yoqmayapti. Shuning uchun o'zing bilib narsalaringni yig'ishtirib, tezroq uyingga keta qol. Sen bilan ajrashamiz. Nega doim meni haydayverasiz? Xo'p, o'zing so'rading, bu javobni eshit. Meni yaxshi ko'rgan qizim bor. Senga oyim majburlab uylantirib qo'yganlar, bo'ldimi? Endi gapni ko'paytirmaganda, bugunoq narsalaringni yig'ishtirib, uyingga ketur. Meni to'g'ri tushuning. Meni boradigan joyim yo'q. Agar tog'amnikiga qaytib borsam, kelinoylarim menga kun berishmaydi. Sizdan o'tinib so'rayman. Meni haydamang. Mayli, agar xohlasangiz o'sha qizni shu yerga olib kelsangiz ham mayli, men indamayman. Bir burchakda indamay yashab yuraman. Ha, esing joyidami? U qanaqa qilib rozi bo'ladi sen bilan bitta xonadonda yashashga? Itni ham haydasa ketadi. Ketsang ket, narsalaringni yig'ishtirganda bor, to'rtta tomonga qibla bo'lib ketaver. Tushundingmi? O'tinib so'rayman, haydamang. Bir umr xizmatingizni qilishga ham roziman. Faqat Ey, menga haydamang. qara. Tushundingmi dedim. Xullas. Babi ketasan, tushundingmi? Bolam, xafa bo'ldingizmi? Voy, o'zim o'rgili sizdan bolam. Xafa bo'lmang. Menga qarang. Bu birinchi marta gapiryaptimi bu gapini? Hech ham xafa bo'lmang. Anchadan buyon. Anchadan buyon? Voy, o'zim o'rgili sizdan. Anchadan beri shunaqa qiynab keladimi? O'zim qizimni menga qarang. Oranglarda yaqinlik bo'ldimi? Yo'q. Hali shu vaqtgacha qo'llarini uchun ham tekkizmadilar. Voy, ahmoq bola. Mayli bolam, men o'zim hali u bilan gaplashib qo'yaman. Siz xafa bo'lmang, xo'p? Voy, ona qizim, shoshmay tursin hali. Oy. Sardor, to'xta bolam. Senda gapim bor. Tinchlik. Sardor, meni kechir o'g'lim. Sen haq bo'lib chiqding. Bir bechora yetim qizni ham, seni ham baxtsiz qildim bolam. Kechagi gaplaringni eshitib, tuni bilan uxlamay chiqdim. Mohinurni tog'alarini qo'lda turtkilayotganini ko'rib, rahmim kelgandan kelin qilgan edim. Agar biz unga mehr bersak, mana shu keng hovlilarda yayrab, yashnab yuradi deb o'ylagan edim. Ming afsus, uni tog'alarini qo'ldan olib, seni qo'lingga tutqizimman. Bu yerda ular turtkilagan bo'lsa, bu yerda sen qiz bechorani qiynab tashlading. Tushunganingizga rahmat, oyi.
Tushunganingizga rahmat. Bechora qiz. Endi men shu xatoyimni to'g'rilamoqchiman. Xo'sh, ana endi to'g'ri o'ylabsiz. Men tezroq bu Mohinur bilan ajrashsam, keyin Layloga uylansam, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Olam guliston. Ha, shunaqa bo'ladi, bolam. Shunaqa bo'ladi. Menga qarang. Aldamayapsizmi ish qilib? Rostdanmi? Rostdan. Faqat sen biroz sabr qilib turgin, bolam. Men yaxshi bitta kuyov topib olay. Kuyov? Qanaqa kuyov? Mohinurga bir yaxshi kuyov topib, keyin men unga uzataman. Sen esa o'sha Layloyingga uylanverasan. Oyi, Mohinur sizni qizingiz emas, bu yoqqa kelin bo'lib kelgan. Ya'ni meni xotinim bo'lib kelgan. Qanaqa qilib sizni uzatasiz? To'g'ri. Seni xotining. Lekin bokiraligini bilaman, bolam. Sen hech ham xavotir olma. Yaxshi insonlar juda ko'p. O'zim topaman. Unga mos kuyovi. Bu qiz dunyoda tengi yo'q. Faqat meni o'g'lim shu qizni qadriga yetmadi desam, yaxshi odamlar tushunadi. Hop, nima deb tushunursin. Men ketdim, lekin yaxshi o'ylabsiz. Ish ketdi, maylimi? Bo'pti. Oyi. Qayerda qoldi endi? Qachon keladi? Doim aytganman. Kim bu? Alo. Alo. Layloxon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Uzr, tanimadim. Kim bu? Men Sardor onasiman. Ha, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Sizdan bir narsa iltimos qilmoqchi edim, Layloxon. Nima ekan? Tinchlikmi? Hozir uyimizda katta janjal bo'lib ketdi. Sardor xotini bilan ajrashmoqchi. Bu haqda dadasi bilib qolib, uni uydan haydavardilar. Endi uni uyga kiritmas ekanlar. U sizda qo'yni borligini aytibdi. Shunga men hozir sizni uyingizga bormoqchiman. Oyingizga borib, bor gapni aytmoqchiman. Rozi bo'lishsa, o'g'limni sizga uylantirib qo'yaman. Xo'pmi? Menga manzilingizni bering. Ha, nima? Men manzilimni bera olmayman, kechirasiz. Meni ota-onam uylangan yigitga turmushga ikki dunyoga ham bermaydi. Kechirasiz, kimdandir qolgan ajrashgan yigitga umuman ruxsat berishmaydi. Voy, nimaga rozi bo'lishmas ekan? Axir o'g'limni tezroq ajrashishini xohlamayotganmidingiz? Menchi sizga yaxshi imkoniyat beryapman. Haligi shoshmang. Meni boshqa yigitga turmushga berishyapti. Yaqinda to'yim, Fotiham bo'lgan. Uzr. Nima? Fotiha? Qanaqa Fotiha? Men borib Fotihangizni buzaman. Nimaga endi Fotihangiz bo'layotgan ekan, meni o'g'limni boshini aylantirib yuribsiz? Nima? O'g'lim ajrashib ketadi, men jim yurar ekanmanmi? Borib Fotihangizni buzib kelaman. Bildingizmi? Manzilingizni bermasangiz, hozir ishxonangizga borib, o'zim manzilingizni olaman. Yo'q, unday qilmang. Baribir men o'g'lingizga turmushga chiqmayman. Uzr. Alo. Temaysan. Tiyolmaysan hamda. Senga o'g'lni berib qo'yadigan ahmoq yo'q. Esi joydami bu ayolni? Nima men ajrashgan yigitga turmushga chiqamanmi? Ikki dunyoda ham. Agar oyim bilib qolsalar, o'ldiradilar. Tezroq ishxonaga borib ariza yozishim kerak. Ishdan bo'shashim kerak. Sen bu yoqdamiding hali? Telefon qilganlarimni ko'rdingmi, ne ko'tarmaysan? Eshitmay qolibman. Ko'chada qancha kutdim seni.
Ishxonaga o'zim boraman deganingda kutib o'tirmasdim shuncha. Yaxshi, uzr. Sen gapiryapman, ey. Qayergadir ketyapsanmi? Ha, ishdan bo'shadim. Ketyapman. Tushunmadim. Bu gap kecha yo'q edi-yu, qayerdan chiqdi bu? Ishdan bo'shadim. Men turmushga chiqyapman. Bo'lajak turmush o'rtog'im ruxsat bermayaptilar. Ey, nima deyapsan o'zingdan o'zing? Jiddiy gapiryapsanmi? Esing joyidami? Meni esim ham, aqlim ham joyida. To'g'risini aytaymi? Men sizni ahmoq qilib yurgandim. Nima? Ajrashsam menga turmushga chiqadi deb o'ylab yurganmidingiz? Bunaqa ahmoq bo'lmang. Meni uylanib ajrashgan yigitga-ya. Aqlingizni yig'ing. Uyimizga har kuni manaman degan yigitlardan sovchi kelayotganda sizga turmushga chiqamanmi? Agar chin dildan sevganingizda onangizning gaplariga qarshi borib bo'lsa ham sevgingiz uchun kurashgan bo'lardingiz. Ha? Meni tashab boshqasiga uylanganingiz uchun boplab sizdan alamimni oldim. Ajab bo'pti. Battar bo'ling. Mana dadangiz ham uydan haydab yuboribdilar. Endi mana shu yerlarda, ofisda, chetlarda qolsangiz ham bo'ladi. Yotib qolavering. Sizga shu ham bo'laveradi. Dadam uydan haydab yuboribdilarmi? Eshitib, biram semirdim, mazza qildim. Ha, iltimos qilsangiz, ana u yerto'ladan ham joy qilib berishadi. Xayr. Alo. Allo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, yaxshi o'tiribmiz. O'zingizchi yaxshi ishlayapsizmi? Bir do'stingiz kelgandilar boya. O'shalar bilan o'tirgandilar gaplashib. Qaysi do'stim ekan u? Bilmadim. Yaxshi bo'lmasam, men borgunimgacha shu do'stimga oyim qarab o'tirsinlar. Xo'pmi? Kim bo'lsa ham. Xo'p bo'ladi. Bo'pti, hozir boraman. Iltimos, bolam, yordam ber. Bo'ldi xolajon, boplaymizda buni. Bilardim. Yo'q demasligingni bilardim. Voy, ana o'zi ham keldi. Sardor kelib qolibdi-ku. Yaxshimisan? Qalaysan? Bormisan? Nega yo'qolib ketdi bu bola? Men emas, sen yo'qolib ketding-ku. Bir telefon qilmasang, uyimga bormasang, xolamni seni bir ko'ray deb kelaverdim. Xush kelibsan-da, yaxshi bo'pti. Shunaqa kelib turganda tez-tez. Ha, men o'zim chaqirdim Ikromjonni. Ha, rostdanmi? Ishingiz bormidi bunda? Ha, endi Xolam menga bir taklif bilan chiqqandi. Xo'sh. Qanaqa taklif ekan bu? Sevgan qizing bor ekan, shunga uylanmoqchi bo'lib yurgan ekansan, shu gap to'g'rimi? Xotining bilan ajrashmoqchi bo'lib yurganingni ham aytdilar xolam. Bunda olib qaraganda to'g'ri, senda ham ayb yo'q. Endi ko'ngilga buyruq berib bo'lmaydi, do'stim. Lekin ayoling ham baxtli bo'lishga loyiq. Shuning uchun tezroq ajrimga ariza bersang, Mohinurga o'zim uylanmoqchiman. Nima? Nima deyapsan sen o'zingdan menga qara. Nima qo'ysaman uyimga olib o'zingni o'zing o'ldiryapsan. Fotodan yo'q qo'yma, tushundingmi? Qani qolmadingda, tushundingmi dedim men senga. Qalingni, nima? Menga qara. Seni deb bir qiz baxtsiz bo'lib qolish kerakmi? Qanaqa baxtsiz o'chirib o'zingni meni xotinam. U meni xotinim.
o'zingni o'ylaysanmi? Seni toming joyidami? Aralashma. Eshitdingmi? Aralashma, mani ishim bu. Mani xotinim, mani hayotim. Tushundingmi? Qani yo'qol. Ana endi ko'zimga ham ko'rinma. Uyimga qadamingni ham bosma, tushundingmi? Yo'qol, hozir bir nima qilib qo'yaman. O'ldirib qo'ymasinlar, yo'qol! Qani yo'qol bu yerdan. Qani yo'qol mani uyimdan. Ikkinchi qo'ringni ham ko'rmang. Uyimga yaqinlashmasangni qochiraman bola. Sahvo, Hayotda sizga o'yinchoq bo'ldimi? Qani to'xta, bu yoqqa emas. Oyim, bu nima qilganingiz? Ha? Nimaga meni g'ururimni yerga uryapsiz? nega g'ururingni yerga urarkanman? Ikrom yaxshi yigit. Bolalariga ona mehrini qidiryapti, bildingmi? Bolalarga ona kerak. Mohinur mehribon qiz. Uni ustiga o'zi ham yetimlikda o'sgan. Yetimlik nimaligini biladi. Bolalarga yaxshi ona bo'lishiga ishonaman. Sen ajrashganingdan keyin Mohinurni Ikromga uzataman. Ana o'shanda hech kim baxtsiz bo'lmaydi. Bildingmi? O'zing shuni xohlaganding-ku. Oyi, bu mavzuga bir keldingiz boshqa kelmang. Nima meni o'rtoqlarim oldida sharmanda qilmoqchimisiz? Meni ajrashadigan xotinim yo'q. Hech qanaqangi ajrimam yo'q. Bo'ldi. Bu mavzuga boshqa qaytmaymiz degan umiddaman. Gap tamom. Baraka toping, bolam. Ahvolingiz ancha yaxshi oyijon. Rahmat, bolam. Umringizdan baraka toping. Baxtimizga doim sog' salomat bo'ling. O'zim o'rgili sizdan. Baxtli, taxtli bo'lib yuring, bolam. Choy damlab beraymi oyijon? Mayli. Bir piyola issiqqina choy damlab bering. Boringizga shukr, bolajonim. Ishingizni qilavering. O'zim o'rgili sizdan. Mohinur, Labbay. bitta gap aytmoqchi edim senga. Tinchlikmi? Senga rahmat. Nimaga? Oyimga g'amxo'rlik qilding. O'zingni oyingdek parvarishlading. Shuning uchun ham oyim tez sog'ayib ketyaptilar. Rahmatga hojat yo'q. Oyijonni juda ham yaxshi ko'raman. Ha, demak, faqat oyimni yaxshi ko'rasan-da? Yo'q. Aytmoqchiman, chunki oyijon meni o'z kelinidek Mohinur, qabul qildilar. men haligi seni yaxshi ko'rib qoldim.